Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilar, barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin, Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim, aziz bulung'urliklar. 2021-yil 19-sentyabr kuni, haftaning yakshanba kuni. Aziz obunachilar, Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Navbahor mufiyida joylashgan 7-sonli bog'chagacha ta'lim muassasasi, ya'ni bog'cha, detsat. Ushbu bog'chani ko'rib turibsizlar. Ancha ta'mirlashga talab bo'lib qolgan. Ya'ni tashqi ko'cha tarafi, tashqi fasadi bo'yalgan 3-4 xil rangga, ya'ni qizil, yashil, sariq ranglarga. Xo'p, bog'chaning panjara devorlari juda ham past o'rnatilgan. Bolalar ko'chaga bemalol panjaradan oshib chiqib ketishlari mumkin. Mana bir qadam katta yo'l. Agar bog'chapalari, tarbiyachilari bee'tibor bo'lib qolsa, bemalol bog'cha bolachalari panjaralarga osilgan holda va undan oshgan holda katta yo'lga chiqishi mumkin. Yodgor posyolka taraf, Osim Hoji to'yxona taraf, Oroz ko'chadan yaşlardan iki qavatlı imoy inşaatlar qurulgan, ya'ni savdo majmualari turibdi. Va Navbahor mufiyida, ya'ni mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan iki qavatlı domlar bor. Hozir xudo xohlasa inshaalloh ko'rsataman. Asosda İki qavatlı domlarga yaqinlashmoqdaman. Mana yonida 4 qavatlı dom. O'zbekiston ko'chasiga joylashgan ko'chada. Aziz obunachilar, bizda bulung'urda yangiliklar, o'zgarishlar juda ham ko'p. Yaxshi tomonga, albatta yaxshi tomonga, biz tarafga ko'p qurilishlar bo'layapti, ko'p yangi inshootlar, chiroyli binolar qad ko'tarmoqda, go'zallashib, chiroylashmoqda mana. Navbahor mufiyida joylashgan dom, ikki qavatli domlar ko'rib turibsizlar. O'ng tarafi, chap taraflarida joylashgan domlar. Ana bu to'rt etajga Navbahor mahallasida joylashgan Vinzavod ko'chada ham bitta 4 etajga dom bor, u boshqa dom. Bu 4 etajga dom boshqa dom. Navbahor mufiyida joylashgan ikki qavatli domlar. Bu tarafdan ham ko'rsatib qo'yaman. Domlar. Sog'inganlar uchun Navbahorda yashaganlar, Navbahorda yashovchilar va chekkada yurgan musofir yurtdoshlarimiz, bulung'urliklar sizlar uchun maxsus video olinmoqda sog'inganlar uchun. Videomiz yoqsa albatta like bosib, kommentariya qoldirish esdan chiqarmaymiz azizlarim. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Va do'stlaringizga ham ulashing, podelitsiya qiling. Asosda men Navbahor mufiyidan Fozil yo'ldoshiga qarab ketiladigan ko'chaga yaqinlashmoqdaman, ya'ni Toshloq sabalagan deydi ko'pchilik. Ketishga domlar. Mana bu yoqda ham ketishga domlar bor ekan. Mana bu yerdan yangi maxsus mashinalar uchun, avtotransportlar uchun do'kon ochildi. Ehtiyot qismi do'koni bu yerda. Mashina shinalari, akkumulyatorlar, ehtiyot qismlar sotilmoqda. Mana yana bitta ikki qavatli
Navbahor mufiyida joylashgan Fozil yo'ldoshga qarab ketish yo'lidagi ikki qavatli savdo majmuasi qurilgan, chiroyli qilib. Toshloq Sabalov ko'chasi asfalt qilingan. To'liq asfalt qilingan, chiroyli bu yo'llari. Ketiladigan ko'cha. Azobunachilar, video yoqgan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldiramiz albatta. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.